Ey, menga qara. Nechta terrasda ishing bitadimi, bitmaydimi? Xotirani ko'chat nechi pul? Nechi pul bo'ldi, aka? 22 million bo'libdi mana bu. Nechi pul? 8,5 million. Qo'chqormi ikkovi ham? 15 million 700 ming, boqma. 18 million 200 ming so'mga baraka bo'ldi. 16 million 200 ming so'mga ana shu yaxshi narx bo'ldi. Necha kilo kelarkin bu? Tortmadingizmi? 18 million 100 ming bo'lgandan qochib ketyapti. Instagramga chiqarib. Necha aka Greyford? 30 millionga berilmabdi Greyford. 13 milliondan qaytibdi. Necha pul bo'ldi, aka? 31 million. Angusga chachishgan ekan, gibrid ekan. Necha pul bo'ldi bu? 16 million 600 ming so'm. Galishdan buqacha ekan. Aka, uchovi yana. Necha pul? Ikkala bolasi enasi bu. Qancha qildingiz? 5. 5 million. Necha pul bo'ldi, aka? 22 million bo'libdi mana bu. Necha pul? 8,5 million. Bo'lsam, hormang. Necha pul bo'ldi bu egizak qo'ylar? 8,5 million. Nima ekan bolalari? Qo'chqor sovliq. Necha pul bo'ldi jupi? Xotirani ko'chat necha pul? 15,5 million. Sotiladimi? 15,5 million so'm. Necha pul bo'ldi qo'zilar? 6 million. Qo'chqormi ikkovi ham? Yo'q. Bu qo'chqor necha pul bo'ldi, aka bu? 4 million 200 ming so'm. Yaxshi qo'y bo'libdi ana shu arzon. 4 million 200 ming. Yolchinboy necha pul bo'ldi qo'chqor? 5,5 million. Aka necha pul bo'ldi bu qocha? Aka necha pul bo'ldi? Necha pul? 15 million 700 ming. Boqma. Bo'yi 1.10, mana shuni atrofida, 1.10, 1.5 atrofida. Aka necha pul bo'ldi? 25 million 100 ming so'm bo'ldi. 18 million 100 ming. Ko'chatdan voz. 18 million 100 ming so'mga berilmayapti ekan. 986 Onyx mashinangiz oldiga keling, sizni kutishyapti. Bo'ldimi? Qancha bo'ldi? 18 million 200 ming so'mga baraka bo'ldi. Bo'yi 1.10. Mana shuni atrofida. 16 million 200 ming bo'libdi anavi. Ko'chat narsa ekan bu ham. 16 million 200 ming so'mga ana shu yaxshi narx bo'ldi. Bunisi 18 million 100 mingga bo'ldi. 18 million 200 degani. Bunisi 16 million 100. Abdulla Tog'a, Bozor Davron. Necha pul bo'ldi, aka bu? Necha pul bo'ldi? 25,5. 25,5. Ko'chat xonajon. Necha pul bo'ldi, aka bu? Necha pul? Jupi 34 bo'libdi. 17 milliondan. Necha pul bo'ldi, aka bu? 22 million. Elbek, necha pul bo'ldi? Necha pul bo'ldi? 18 million 200 ming. Mashalloh, qo'chqalar zo'rda mana. Necha puldan bo'ldi bular? 16,5 bo'ldi. 16,5 million. Aha. Kattasi. 7,5. Onasi 9 million, ha? 9 million. Oldingizmi buni? 7,5 oldi. 16,5 million. Zo'r. Bu 7,5 million, bu 9 million, 16,5 million. 16,5 million. Lekin qo'chqorni boqib qo'yishibdi. Mana. Bitta mashalloh deb yozib qo'yasizlar. Haqiqiy zo'r ekan. Necha kilo kelarkin bu? Tortmadingizmi? Necha yil bo'ldi aka? 31 million. Angusga chatishgan ekan, gibrid ekan. Necha yil bo'ldi bu? 16 million 600 ming so'm. Galishdan buqacha ekan. Necha puldan qaytdi aka? 25 milliondan qaytibdi. Necha yil bo'pti bu? So'yishga bo'pti. Necha yil bo'ldi bu? 15 million 700 ming. Necha yil bo'ldi ina bola? Necha yildan bo'ldi aka? 5 milliondan 10 million so'm. Men o'lik. Sir sigir. Necha puldan qaytdi aka bu? Buma 20 milliondan qaytibdi ana shu. Necha pul bo'ldi bular? Aka, necha puldan bo'ldi? Qaytyapti. Necha puldan qaytdi? Bunisi 15. Yur bu. Boshqa zo'rdan. Sotmadingizmi? Necha pul? 17 million. Zo'rida rosa epara, rosa chiqadi. Mana bozor kunida savdo qilyapti mana. Necha pul? Berang, qaytdi bozor. Nima qiling? Bozor tugadi. Aka, bari zotdan bu. Ey, qaysi biri? Ey. Bo'g'ridan qaysi biri? Aka, uchovi yana. Necha pul? Ikkala bolasi enasi bu. Qancha qildingiz? 5. Kamil bo'lyapti. Ey, 5 million. Aka, bizda ikkita qo'chqor. Bunisi jinday qarosh qolgan ekan. Qo'chqor 5 million qilyapti. Mana pulsa lekin Aka, sotib qarashadi. Arashan, ana. 5 million pulingizga bering. Bering. Bermadingizmi? Bering. Bozor necha pul qildi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bering aka, qara. 5 million 100. Ey, shaya qara. Beshta tevasida ishing bitadimi, bitmaydi? To'g'risini. O'zi qo'shdi, hoji aka. Yo, 5 million 100. Tog'a bo'lmaydi, tog'a bo'lmaydi. Qimmat zot bu. Bittasi zot dedi. Sherigingiz berib yuboring deyapti. Ha, endi Foyda qilyapsizmi? vaqt o'zimni qo'yim aka. Ha, bo'lmasam bering. Ma'qul ketsa. Zotga zoti bu aka. Ha, bo'ldi. Ol, muhridan bo'lmasam. Yo, zot tamom. 5 million 200 ga berasizmi? 5 million 300 ga berasizmi? Ha? Ha. Zot tamom qo'yavering qaytarib. Zotda aka, zot. Yo'q, sanadi 5 million 300. Zot qimmat yuradi aka. Shuncha xo'ja qo'ying. Ey shochi. 5 million 300 ga zot. Bering. Bering. Ey. Necha kishi sotadi? Ikkalamiz maslahat qilamiz. Bo'ldi. Ha, nimaga so'rayapsiz? Bering aka, yo'qda. Necha pul qilding? 5 million 300 ming bering. Aka, kam. Mana ham bolasimi o'zi? Ikkovi ham bolasi. Uchovini ikkovi tuqqan. Bittasi. Mana urti ko'proq emgan, mana urti emizmagan. Aka, ikkovi. Mana enasi tuqqan bolasini yo'q, qo'chqar. Mana o'zi qara, o'zi qolib ketibdi-da, mana o'zi. Faqat aka somonni o'ziga yurganda. Ha. Somon solingan. Zot Olmadingmi? Aka, zot. 5 million 300 ming so'mga yo'q. Olmadingmi undan oshig'iga? Bo'ldi. Bittasi qo'shilgan bo'lsa kerak. Shunaqa deyapman. Yo'q, qo'shilgan bo'lsa ham yaxshi-da aka. Yaxshi, narxi yaxshi. Endi undan ag'i bo'ldi. 18 million 100 ming bo'lgandan ochib ketyapti. Instagramga chiqarib. Buqani zo'ri. Necha yil bo'ldi bu? 29 million. Nima, necha yil bo'ldi bu? 4 million 400. Necha pul bu? Bilmas ekan. Aravaga olib chiqib ketdi. Ola buqa. Necha yil bo'ldi aka bu? 66 Ikkitasimi? 66 milliondan qaytibdi. Buni shu yerga qo'ysak yonadi. Buchi bu. Necha yil bo'ldi bu? 8ga bermadim. 18 ga berilmabdi. Greyford aka, Greyford. 30 millionga berilmabdi Greyford. Onni oldik. Bu necha yil bo'ldi aka bu? 200 ga berishmadi. 6 million 200 ga. Necha puldan qaytdi bu? 13 milliondan qaytibdi. Ola necha pul bo'ldi aka? Berada turib o'ylab, mol.